Bir insan uyda janjal qilayotgan ekan. Topolon ko'tarayotgan ekan. Qo'shnisi kelib qopti. Topolonni ustiga kelib qoptilar. Qo'shni nimaga topolon qilyapsiz? Tinchlikmi? Ja, eringizni qo'ymayapsiz. Og'zingizni oq kirib qora chiqib yotibdi. Tushunmayapman, men qo'rqib ketib keldim oldingizga debdi. Qo'rqib ketdim. Ertaga xudoning oldi nima deb javob berasiz? Eringiz qarqib yotibsiz. Juvar nima bo'lib ketyapsiz? Ko'chada o'lging kesin deyapsiz. Mana erini qanday qarqayapti, qarang. Ertaga shunaqa bo'lib ketib qolsa nima bo'lasiz debdi. Juvar nima bo'lib ketsa nima bo'lasiz? Qarqayapsiz, yomonlab yotashyapsiz. Hamma narsa deb tashlayapsiz. Nima uchun desa, kecha to'yga boruvdim, tungi kuylak olib bermadi degan ekan. Sababni qarang. Tungi kuylak olib bermagani uchun qarqayotganmish erini. Va o'tgan kungi kiyimingizchi esa u eskirdi debdi. Men bitta to'yga bitta kiyim kiyaman. Tungi kuylakni bir marta kiyaman. Kiyimingiz eskirdi debdi. Ha, yuring qani debdilar. Borib shkafini ochsa, shkafida umrida esdan chiqqan kuylaklar ham bor ekan. Bir marta kiyganda chunki. Keyin aytibdilar, "Mana shu kiyimimni erim menga 5 yil oldin olib bergandilar. Allohga behisob shukr. Erimning boshi boriga shukr." Shunday yaratganiga shukr erimda. Ya, nimasiga shukr qilasiz shu eringizni debdi. Men siz dasturxoningizning ustida o'tirganman. Nondan bo'lak narsa yo'q desa, shunisiga shukr debdi ayol. Kimdir dir dasturxon shu non ham yo'q. Kimdir notinch. Bir narsa o'tmaydi tomog'idan. Oyog'ida mana bunaqa narsa bo'lib yotibdi, portib yotibdi. Allohga behisob shukr. Tinch o'tirib erimni oldidan nonim deyapman, bola chaqamni orqasini tarab ko'chaga chiqarib qo'yibman. Nima uchun nolaysiz debdi. Nima uchun nolaysiz? Allohga shukr qilmaysizmi? Shuncha kiyimingiz bor ekan, shuncha yeb turishingiz bor. Men sizni ko'rib havas qilardim. Shunday inson bor, yaxshi yashaydi derdim. Nuqul nolaysiz, nuqul nolaysiz. Ana qo'shningizga chiqasiz, men menga chiqasiz, eringizni nolaysiz. Har nolingizni eshitib qo'ying, Allohning la'natiga uchraysiz debdi. Ayol kishi har eridan nolar ekan, Allohning la'nati bo'ladi unga. Umuman eridan nolimasa ayol kishi. Umuman, shuni tushuntirib qo'yaylik. Bekorga aytmadilar payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Eriga tek tursin desa bo'ldi, do'zaxga tushadi dedi. Bunaqa ayol tiqilib yotibdi-yu. Yacham o'tiring dedi-yu. Uni namozi nima bo'ldi? Nima bo'ldi uni namozi?